Ko'tarasiga xarid qilmasangiz, deyarli farqni sezmaysiz. Assalomu alaykum, xonay. Yaxshimisiz, charchamayapsiz, sizsiz. Bu tarvuzda qayerniki? Bu aka Jizzaxniki, Mirzacho'l. Mirzacho'l tarvuzlar, qovunlar. Qovunlar ham Mirzacho'l. Narxlari qanaqa? Narxlari har xil ekan, hamyon bor. Shu, masalan, bular nechta pul? Narxlari 6000, 7000 so'm sotiladi. Kattaroqlari 10000 so'm, 15000 so'mgacha bor tarvuzlar. Mazasi shirin, nihoyatda pishgan tarvuzlar, qizil rangi. O'sha hal qanday xohlagan bo'lsa shunday tarvuzlar. O'zi aytishadi, g'arib pishgan tarvuzim chertsa yorilib ketadi dedi. Siz tarvuzlar chertsa yoriladimi? Yorilmaydigan darajada. Bu darajada yaxshi. Chertib beramiz. Bemalol. Qani tanlanch. Temad olib beraydi. Ha, bo'ldi. Çerse yoruladı mı? Şu derecede mutluluktan. Yorulma yaptı mı? Hala şey daha yok mu? En son spotu bile dedi ya. Şimdi benden görürsün, sotusuz tutarsınız ya. Siz çerdi. Yorulmasa kim? Piçoğun yoruldu mı? Çakırağınızı mı dediniz? Yanda juda qattiq urishiladi. Bu palakdan yangi uzganingizda aytganingizda sal ursa yorilib ketadi. Bu kecha uzilgan tarvuz. Kecha kechqurun yetib keldi. Sal haliga suvim deb bandidan chiqib keladi. Uzgandan keyin. Juda keyin shu darajada chirsiz yorilib bo'lmay qoladi. Lekin pichoq ursangiz do'st qars etib yoriladi. Bu ko'ring bu. Hozir pichoq. Ha, sheriklardami? Bo'pti. Pichoq bo'shaguncha aka qarang. Tarvuzni o'zi mavsumi sezon ham deyishadi. Shu yo'l tarvuzlar. Mavsumi qachondan qachongacha bo'ladi o'zi? Mavsumi aka shu iyul oyidan boshlanadi. Qashqadaryon tarvuz chiqqandan oktyabrgacha bo'ladi bu yo'l tarvuzlar. Jizzaxda oxirgi tarvuzlar, keyin qora tarvuz chiqadi. Necha yildan beri shug'ullanasiz aka shunaqa tarvuz sotish bilan? Qovun tarvuz sotish. 6 yildan beri. 6 yil bo'ldi. Aka bu tarvuzni o'sdirib ko'ramizmi? Pichoq ketdi mi? Pichoq ketdi, ketdi. Keldi mi? Qani bo'lsa bir borilib ketsin-chi. Bu haqiqatda akamiz aytganicha bor ekan, tarvuz bittiri yorilib ketdi. Haqiqatda, lekin mazasiga gap yo'q. Shu oldilar o'zi anov yoshligimizda shunaqa kesib berishardi uyda. Yoshligim esimga tushib ketdi hozir. Mazasi ham shu yoshlikdagi maza. Aka, sizga suhbat uchun rahmat. Bozoringizni bersin va tarvuz uchun ham rahmat. Mazasiga gap yo'q ekan. Bozoringizni bersin. Rahmat. Yo'llarda yurganda eng muhim infratuzilmalardan biri nima bilasizmi? Bu umumiy ovqatlanish shoxobchalari, ya'ni oshxonalar. Quvonarlisi, O'zbekistonning barcha hududlarida, xususan yo'l bo'ylarida ham oshxonalarning soni ortib bormoqda. Sardor aka, mana halqa yo'l bo'ylab boshlanish nuqtasidan hisoblaydigan bo'lsak, taxminan 20 km